Assalomu alaykum aziz aziz do'stlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda YouTube live azizlar. Bugun o'zgacha stream bo'ladi inshaalloh. Bugun haqiqatan da ajoyib stream bo'ladi. Qutlug' juma kuni va demak, yangi oila vakillari bilan bugun suhbat. Biz Moskva shahridamiz azizlar. Rossiyaning poytaxti, eng katta megapolislardan biri, eng qimmat shaharlardan biri sanaladi va unda bir o'zbek oilasi istiqomat qiladi. Shahzoda va Marat o'zbek shou biznesidagi mashhur juftlik. Mana bugun er-xotin va ular kaminaning streamlarida ishtirok etmoqdasizlar. Kameraning mana shunday mo'jaz, kaminaning mana shunday mo'jazgina kamerasi oldida demak, ajoyib yangi oila vakillari bugun biz bilan jonli suhbatda bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahzoda va Marat. Assalomu alaykum. So'nggi paytdagi trendda bu ismlar trendda. Chunki ayniqsa to'ydan keyin trend darajasiga chiqa oldinglar. Chunki to'ygacha to'g'ri, masalan, Shahzoda juda mashhur aktrisalarimizdan biri, mashhur qiyofa sanaladi. Shuning uchun Shahzodaning yonida albatta, demak, uning sevgilisini paydo bo'lishi juda ko'pchilik orasida shov-shuvlar tug'dirdi va ayniqsa to'ylaringizdan keyin to'yning shov-shuvi juda nima deydi, doston bo'lib ketdi hamma joyga deydi, chunki original to'y bo'ldi. Afsus, biz ishtirok eta olmadik, lekin kuzatib turdik. Kuzatdik. Tokioda turib bo'lsang kuzatdik. Yana bir marta assalomu alaykum va barcha muxlislar nomidan sizlarga baxt tilaymiz. Rahmat. Aha. Hayot qanday kechyapti? Moskvadagi hayot qanday kechyapti? Siz kommentariya bering. Sizga yoqdimi? Bilasizmi, o'zi men Moskvaga birinchi marta kelishim emas. Bundan 2 yil avval ham kelganman va 1 yil avval ham kelganman. Bu ham bo'lsa, har yili bo'lib o'tadigan xalqaro moda festivaliga, ya'ni Moda Rossiya festivaliga kelardim. Ikkinchi yil kelganimda shu Allohni nima desam bo'ladi, mo'jizalari sababli va butun o'zbek xalqimizni qo'llab-quvvatlagani sababli O'zbekiston nomidan ishtirok etdim mana shu moda festivalda. Kutilmaganda g'olib bo'ldim. Albatta, mashhur dizayner Vyacheslav Zaytsev tomonidan oltin statuetka va katta diplomlar bilan taqdirlanganimdan juda ham xursand bo'ldim va Moskva shahri ana o'shandan keyin meni qanaqadir yuragimda qolib ketdi desam, o'ziga rom etdi bu shahar. Albatta. Chunki turli xil davlatlarda sayohatda bo'lganman, lekin aynan Moskva shahrida men ishtirok etib, O'zbekistonni faxri bo'lib shunaqa xalqaro dizaynerlar orasida g'olib bo'lganim menga juda ham boshqacha ta'sir qildi va Moskva shahri umuman juda ham go'zal. Ayniqsa Kreml menga juda ham yoqadi. Kerak bo'lsa har kuni borsam ham. Tushunarli. Shahzoda, demak, turmush o'rtog'ingiz har galgidek shunday bandmi? Mana hozir ham kuzatyapmiz. Telefon tinmayapti. Shunaqa. Ko'pincha band bo'ladilar. Endi ertalab vaqtli ketadilar. Kechroq keladilar, chunki ishlar juda ham ko'p, juda ham band. Bu yakshanba kunlari asosan oilaga bag'ishlaydilar. Aha, bu juda ham yaxshi, lekin mana ko'rinib turibdi, Maratning ovozi juda ham past, sizniki jarangdor. Ishqilib mutanassilashtirasizlar, menimcha uyda. Aksincha. Qaysi paytlarda balandlashadi Maratning ovozi? To'g'risini aytaman. Ko'p savol berganda. Aha. Mana endi gapira boshlayapti Marat ham. Ko'p savol berganda, keyin nimanidir bir marta nimanidir qilib qo'ying yoki qanaqadir zadacha berilgan bo'lsa, qilinmagan bo'lsa, уже ikkinchi marta takrorlash menga yoqmaydi to'g'risi. Uchinchisi bo'lsa, undan ham balandroq bo'lishi mumkin. Lekin uchinchisigacha olib bormaydilar. Harakat qiladi jon jahdi bilan, juda ham katta harakatlar bilan. Albatta, super kelinchi bo'lishga harakat qilaman har doim va ideal ayol bo'lishga o'zimni o'zim tarbiyalayman. Chunki o'zi qanaqa desam ekan, tabiatdan men o'z talabchan insonman, o'zimga nisbatan va atrofdagilarga nisbatan. Shuning uchun har doim harakat qilaman yaxshi ayol, yaxshi rafiqa bo'lishga. Tushunarli. Biz odatda, demak, o'sha oila qurishdan oldin bir-birimizni ko'proq bilamiz deb o'ylaymiz, lekin aksincha to'ydan keyin bilinadi kimning kimligi. Qay darajada o'rgana oldingiz bir-biringizni? Ichki dunyoingizni qay darajada o'rgana oldingiz? Tushundim savolingizni. Men ham o'sha to'ydan oldin
har xil narsa kutganman, tayyor turganman. Masalan, mana bunaqa bo'lishi ham mumkin, mana bunaqa bo'lishi ham mumkin. Lekin tushunganman, shu bir-birimizga o'rganishimiz kerak bo'ladi, bir-birimizni tarbiyalab, ayblarimizni tushunib, kamchiliklarimizni to'ldirib, harakat qilib. Lekin bizda unaqangi katta muammolarga duch kelmadik deb o'ylayman. Bizda qanaqadir plavni переход bo'ldi. Bizni kutganimizdan ko'ra osonroq bo'ldi menimcha. Chunki biz o'zimiz daje qanaqadir ma'noda tushunmadik, shu biz uje hayot qurish boshladik, birga yashayapmiz. Masalan, biz to'y bilan bo'lib o'zimiz anaq qildik, to'ylarni hamma harakatlarini o'zimiz qilib to'y o'tib ketganini ham bilmaymiz. O'zbekistondan Moskvaga bu yoqda to'ydan keyin o'zi planimizda Dubayga ketishimiz kerak edi, Asaloyga. Asaloyga Dubayda to'y o'tib ketganini ham bilmay qoldik. Moskvaga kelib uje hayot boshlab uje kelgan daje bir tomondan kulguli ham bo'ldi. Unaqangi bir jiddiy muammolar yoki bir jiddiy qanaqadir biz kutib, kimdir qo'rqib, mannaqa bo'ladi, mannaqa bo'ladi deb o'ylaydi baribir to'ydan oldin. Hech qanaqangi muammo bo'lmadi. Endi har qanaqa oilada bo'lib turadi-ku, bir-birini tushunmaslik yoki boshqa narsalar. Harakat qilamiz tinch yo'l bilan hal qilishga, bir-birimizni tushunib, kechirib, xatolarimizni. Bu juda ham yaxshi. Marat, rafiqangizning qaysi xarakterini juda ham qadrlaysiz? To'g'ri so'zligini, mardligini. Bugun birinchi marta eshitdingiz menimcha turmush o'rtog'ingizni tilidan. Endi har kuni bu gaplarni gapirursa odam taltayib ketishi mumkin. Endi erkak kishi so'rayotgani uchun javob beraman. Tushunarli. Mardligi, to'g'ri so'zligi, keyin mehnatkashligi birinchi o'rinda. Mehnatkash inson baribir ham qanaqadir ma'noda nomard inson yoki bir qanaqadir tomondan kamchiligi ko'p inson hech qachon mehnatkash bo'lmaydi. Mehnatkash insondagina qanaqadir baribir ham qolgan xislatlar ham qolganlarga nisbatan yaxshiroq bo'ladi. O'sha birinchi odamni kashfasi bu mehnatkashlik deb hisoblaymiz. Mehnat qilgan insongina nimagadir erishishi mumkin. To'g'ri aytasiz, to'g'ri fikrlayapsiz. Shahzoda, siz turmush o'rtog'ingizdagi qaysi xarakterni juda ham qadrlaysiz? Mana siz haqingizda bilib oldik, ro'y-rost gaplarni. Bilasizmi, o'zi ko'pchilik muxlislarim Instagram tarmog'ida, keyin qarindosh-urug'larim, dugonalarim ko'pchilik to'yda ko'rib, kuyov buncha jiddiy deb suratlarda ko'rib, juda ham jiddiymi? Ering qachondir kuladimi deyishdi dugonalarim. Men bilasizmi, men o'zi orzu qilgandim turmush o'rtog'im juda ham jiddiy bo'lishlarini va menga hech ham yoqmaydi jamoa joylarida va o'zaro qolganda ham erkak kishilar, misol uchun madaniyatli insonlar baland ovozda kulib, qanaqadir tarbiyasizlik qilishi menga umuman yoqmasdi. Shu xislatlari menga juda ham yoqadi, ayniqsa jiddiyliklari. Uyda lekin ko'p kuladilar. Lekin ko'chada jamoa joylarida kam kuladilar. Shu xislatlari menga yoqadi va juda ham saxiy insonlar, mard insonlar, shu tomonlarini hurmat qilaman. Shahzoda, turmushga qadar nimadan qo'rqar edingiz, hozir nimadan qo'rqasiz? Men turmush qurishdan juda ham qo'rqardim, to'g'risi, chunki hatto turmush qurishdan qo'rqqansiz. Juda ham qo'rqardim, chunki shu 17 yoshlarimdan boshlab sovchilik kelishi boshlaganda, bu mana uyda xojona, buvam, onam, ammalarim hamma mana shu tezroq erga berish harakatida bo'lishgan. Mana shu kino sohasiga kirib kelganimdan keyin yana ham dahshatga tushishgan. Voy dod, Shahzoda endi turmushga chiqishi qiyin bo'ladi, chunki karyera qilgan qizlar endi hamma biladi va ziyoli qizlar, shu o'qimishli qizlar hayotni ko'p ko'rgan sari yana ham tanlash qiyin bo'ladi, murakkablashadi. Chunki didi o'sadi, dunyo qarashi, intellekt o'sgan sari o'ziga turmush o'rtoq tanlash murakkab bo'ladi. Men juda ham qiynaldim o'zimni turmush o'rtog'imni tanlashga. Va nihoyat mana 27 yoshimda o'zim orzu qilgan ideal insonni uchratib turmush baxtli bo'linglar. Azlar, yana bir marta eslatib o'taman, bizning ushbu stream Moskva shahrida kechmoqda. Moskva bu dunyoning eng qimmat shaharlaridan biri sanaladi. Go'zal juma oqshomida mana shunda ajoyib intervyu kechmoqda. Zarina Nizamidovani to'yga nega taklif qilmadinglar demoqda Nargis qiz. Bilasizmi, men
Shunaqangi to'y juda ham tez bo'lib ketgani yo'q. Taklifnomamiz juda ham kech chiqdi, chunki dizaynerimiz bizani Moskvada edi va o'sha dizayner bizaga kech tayyorlab berdi taklifnomani va shunaqangi tezlik bilan tarqatdik, ulgura olmay qoldim ko'pchilikka berishga. Ulgurmadingizmi yoki boshqa sabablar bormi? Yoki menimcha taklif qilgingiz kelmagan? Yo'q, hech qanaqa sabablar yo'q ortiqcha, chunki juda ham ko'p aktrisalarni taklif eta olmadim. Juda ham ko'p xonanda dugonalarim bor va dizayner hamkasblarim. Shunaqangi men bilasizmi? To'y qilib bildik, dizayner hamkasblarim ko'p. Uni ustiga suxandon hamkasblarim, xonanda. Demak, xullas hammaga joy yetmadi, qarayapsiz. Sohalarim ko'pligi uchun do'stlarim, shunaqa million-million do'stlarim bor ekan. Ulgurmadim to'g'risi. Yashang va doim do'stlaringiz ko'p bo'lsin. Instagram tarmog'ida ham muxlislaringiz ko'pligi bu gaplaringizga bir isbot. Mana oshib boryapti-da ko'p aktrisalarda bu qadar qiziqish yo'q. Albatta. Zarina mavzusiga keladigan bo'lsak, men Respublika rassomlik kollejida o'qiganman, hattoki kollejdagi kursdoshlarim, hattoki shu Narxozda iqtisodiyot universitetida o'qigan eng yaqin dugonalarim, do'stlarim taklif etaman. Zarina, xafa bo'lmadim to'yga taklif qilmaganingizdan. Bilmadim. Hali gaplashmadingiz. O'z gaplashib turasizmi Zarina bilan? Ha. O'z unaqa yaqin emas. Ha, o'shaning uchun taklif qilmagansiz. Demak, to'yga odatda yaqinlar taklif qilinadi. Bilmadim. Tushunarli, davom etamiz. Demak, yozayotganlar imkon qadar tez-tez o'qib berishga harakat qilaman, chunki yozayotganlar haddan ziyod ko'p. Samaraga kelsinlar, mehmon qilamiz deydi Lutfiyor. O'shliklar bormi? Mana o'shliklar tabriklayapti. Salom Shahzodam, sizni juda ham hurmat qilamiz, sizlarga omad tilaymiz. Gulnoza Amerika Qo'shma Shtatlaridan yozmoqda, yana o'shdan Sibirdan yozishmoqda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Juda ko'pchilik kutgan ekan Zarina haqidagi savolni. Shahzoda opa, men ham rassom. Siz bilan ko'rishsak bo'ladimi deydi Oxinjon. Endi albatta Marat ruxsat bersa menimcha ko'rishasiz Oxinjon. Nima deysiz, mana muxlislar bilan uchrashishlarga qay darajada aralashasiz? Bu haqda o'ylab ko'rmaganmiz. Hozircha planlar yo'qmi? Bilasizmi, Jasur aka, ko'pincha mana Moskvaga sayr qilgani chiqsak ham oilaviy kelamiz. Hattoki endi oilaviy maholiman. Shu oziq-ovqatlarni, qanaqadir shu kiyimlarimizni birga xarid qilishimizni xohlayman deb juda ham. Shunaqa xarid vaqtlarimizda Moskva shahrida juda ham ko'p o'zbeklar borligini his qildim. Shunaqangi ko'p o'zbeklar kelib, assalomu alaykum shahzoda opa, suratga tushsam maylimi deb to'g'ridan to'g'ri menga kelib murojaat qilsa, turmush o'rtog'im jahllari chiqadi. Nimaga erkak kishi-ku, yigit kishi nima qiladi birovni ayoli bilan suratga tushib deydilar. Yoki bo'lmasam madaniyat bilan avval meni oldimga kelib so'rashsin, keyin men rozi bo'lib suratga tushirishim mumkin. Eng qizig'i bu bir marta bo'lgan voqea emas. Endi balkim hammani bu narsa o'zini qanaqadir tarbiyasiga yoki bir intellektualiga tegishli anaqa oid bo'lishi mumkin. Menimcha bu noto'g'ri narsa. Masalan, men tushunaman, shu muxlislari bor o'ziga yarasha. Masalan, bu narsaga qanaqadir taqiq qo'yish niyatim yo'q yoki boshida ham va'da berganman. Anaqa ijodiy hayotingizga aralashmayman yoki qanaqadir bir taqiq qo'yishim mumkin. Qanaqadir predelih razumnova, то есть o'sha aql bilan o'sha imkoni bor narsalar. Shu yigitlar, bolalar, masalan, o'rta yoshdagi endi bir xil paytda katta, ko'p-katta erkaklar masalan yoki bir yosh anaqada kelib, yonma-yon turamiz. Masalan, uzoqda u magazinni bir boshqa burchiga bo'lsa-da, men boshqa joyda bo'lsam ko'rmay qoldi deb anaqa qilsangiz. Yonma-yon turamiz. Shundoq keladi-da erkak kishi. Как будто man невидимка, да? Мен көрмейді, мен насквозь өтіп кетеді де менден. To'g'ri kelib, yaxshimisiz, Shahzodaxon, anaqa suratga tushmaylimi deb so'raydi. Men u narsadan jahlim chiqmaydi suratga tushishidan. Erkak kishi bilan so'rashmagan madaniyatsizligiga jahlim chiqadi, farosatsizligiga kelib. Неважно, bu mashhur insonmi, mashhur emas insonmi bu yoqda, ayol kishi bilan erkak kishi, неважно, bu umr yo'ldoshidir yoki akasidir yoki ukasidir yoki boshqa, bu ayol kishi bir erkak kishi bilan turibdimi, demak birinchi o'rinda meni tushuncham bo'yicha erkak kishi kelib erkak kishi bilan so'rashish kerak. O'shandan keyingina kontakt bo'lgandan keyin
Maylimi sizlar bilan surat tushsiga yoki muxlisidim, maylimi desa hech kim yo'q deb uni otib tashlamaydi bu janasini. Keyin jahlim chiqadi, keyin aniq qilaman. Siz yoki kishisiz, men bilan so'rash, mendan so'rashingiz kerak deyman-da, keyin mana so'ratsam ruxsat bermayman o'zi. Yo'q, turaman so'rashini. Ha, yaxshi bilasiz, anaqa maylimi desa yo'q deyman. Keyin nima shunaqa madaniyatsizlar bor, xo'p deb ketmaydi. Nimaga deydi? Nega? Rasmiy tushishingiz kerak, ko'p katta erkak sizga nima kerak u narsa desam. Keyin ko'p shunaqa voqealar bo'ldi. Umuman tushuntirib bo'lmagandan keyin misol keltiraman. Siz anaqa xotiningiz uylanganmisiz, ayolingiz bormi? Bor, qattalar uydalar. Ma'lumi bor, rasmiy tushib ketsam desam jahl chiqadi keyin. Keyin vot, видиш, тебе не нравится. Мне тоже как бы. Endi men tushuntiraman. Siz xafa bo'lmang, chunki insonlar mana o'sha kinolarda ko'rgan yoki sahnada qo'shiq kuylagan san'atkorini ko'rib qolsa, birdan hayajonlanib qoladi-da, hayajondan faqat ko'zi o'sha insonni ko'radi, atrofni ko'rmaydi. Ha, atrof ko'rmaydi. Hayajondan bu narsa. Siz insonlarni to'g'ri tushunishga harakat qiling deb aytaman. Tushunarli, rahmat sizga. Bu yerga tezlashamiz, yozayotganlar juda ham ko'p. Oldimizda Insta Live ham turibdi. O'zimiz savollar. Bu bayonot vaqt bo'lgani uchun naqa qadrli javob beraman. Tushunarli. Endi bu yerga demak yana lo'ndalashamiz. Demak, sizning istoriyalaringizni kuzataman. O'sha Instagramdagi qisqa tarix deymiz-ku, kunlik tariximiz. Va u yerda juda ham jo'yali javoblar beradi. Shunday javoblarni kutib qolaman. Marat sizdan, endi Shahzoda bilan juda ko'p streamlar qilganmiz. Tafakkur haqida xulosamiz bor. Va qarang, taqdir ishlarida Marat. Esingizda bo'lsa, men sizlarni o'sha to'ydan oldin taklif qilgan edim, birga kelishinglarni. Lekin Shahzodaning yonida siz emas, uni yaqin dugonasi paydo bo'lgan edi. Muqaddasxon ikkalasi bilan biz intervyu qilgan edik. Mana vaqtni qarangki, hamma narsani o'zini vaqti bor demoqchiman. Biz Toshkentda o'shanda intervyu qilganda juda ham ajoyib qiziqarli suhbat kechgan edi. Mana vaqt o'tib biz Moskvada uchrashyapmiz. Bir baxtli oila bilan intervyu qilyapmiz. Bu bizni juda ham xursand qiladi. O'sha paytda gapingiz bo'ldim. O'sha aynan siz taklif qilgan paytda biz hali anaqa ovoza qilmagan edik. Xohlamagan edik. To'ygacha hech kim bilishini biz xohlamagan edik. Yimtik istoriyalar qo'yilgandan keyin uzi odamlar dagadatsa qilib tushunadi. O'shaning uchun boraman. Tushunarli. Davom etamiz sizlar. Yozayotganlar juda ham ko'p. Men tez o'qib berishga harakat qilaman, chunki hamma o'z fikrini yozyapti, kimdir savol beryapti. Demak, davom etamiz. Shahzod aktrisalaringizda davom ettirasizmi deydi Davronbek. Agarda yaxshi ssenariy bo'lsa, turmush o'rtog'im rozi bo'lsalar, xudo xolasa yaxshi filmlarda rol ijro etish niyatim bor. Inshaalloh. Marat aka sizni rashk qilavermaydilarmi deydi Oxinjon. Juda ham ko'p rashk qilavermaydilar, chunki juda ham aqlli insonlar va nima desa bo'ladi, menga juda ham ishonadilar. Va men ham ularga ishonaman. Gul yozmoqda hamma narsaga qo'lingiz yetadi, Shahzoda. Namoz o'qiyapsizmi o'zingiz uchun, oilangiz uchun deydi Guli. Bo'lsa bo'ldi deyin bu savol. To'g'risini aytsam, men o'zi turmushga chiqqunimgacha doimiy o'qimas edim, lekin hozir imkon qadar turmush o'rtog'imning iltimoslariga binoan o'qiyapman. Inshaalloh, demak turmush o'rtog'ingiz jannati, mana shunday o'zini ayoliga yoki ayol kishi o'zini eriga mana shu demak islomiy ilmdan yordamlashib turadigan bo'lsa, to'g'ri yo'lga boshlab turadigan bo'lsa, bu inshaalloh demak juda ham go'zal ishlar, go'zal amallar. Xorazmdan demak Sherxon salom yo'llamoq sizlarga, Marat aka, Shahzoda opa, baxtlimasiz sizlarga. Rahmat, salomat bo'ling. Dedi Sherxon. Davom etamiz. Nyu-Yorkka ham borasizlarmi dedi Abdunosir. Nyu-Yorkka muhtaxolasi borsa kerak. Inshaalloh. Kinoda rol o'ynashga taklif qilsak sizni deyishyapti. Furik, o'ynaysizmi? Yo'q. Nega? Oldin o'ynagansiz-ku? Yo'q, kinoda o'ynamaganman. Klipda o'ynagansiz menimcha. Klipda o'ynaganim ham qanaqa bo'lgan? O'sha konsertlar tashkilotchisiman o'zim bo'lganman. Shu konsertlarni tashkil qilayotgan paytda o'sha ma'lum san'atkorlar shunaqa bo'lganki, klip olamiz deyishgan. Yordam berganmiz. Qaysidir payt aktyor topilmagan, qaysidir payt kim to'g'ri kelmagan, iltimosga binoan vaziyatdan chiqib ketish maqsadida yordam sifatida aniq qilganman. Lekin meni kasbim aktyorlik emas va u ish menga yoqmaydi. Shunaqa. Vaqtim ham yo'q, to'g'risi. Tushunarli. Lekin yomon ish deb ham hisoblamayman. Eng yaxshi ko'rgan aktyoringiz kim? Nima? Eng yaxshi ko'rgan aktyoringiz kim? Juda ham ko'p. Gollivudda. Gollivudda. Aha, bittasini ayting.
Брэд Питт. Брэд Питт. Өзбек актерлардан чи? Өзбек актерлардан. Унча анақа эмас. Yigitali Nijorga qanday qaraysiz? Yigitali Mamajonov. Juda yaxshi, meni yaqin do'stim. Yaqin do'stingiz va u yaqin ayolingizning yaqin dugonasiga uylandi. Albatta. Shunaqa bo'ldi. Juda ham qiziq bo'ldi. Juda ham qiziq bo'ldi va kutmagan edik. Va endi u mavzuda biz gaplashmaganimiz ma'qul deb o'ylayman, chunki tabriklash ulgurdingizmi Muqaddasni? Tabriklash ulgurdim, albatta. Shunday, Muqaddas bu haqida aytganmidi sizga? Yigitali navbatdagi turmush o'rtog'i bo'lish haqida aytganmidi? Yo'q. Uni men keyin to'yimizga 2 oymi shunaqa yaqin qolganda bo'ldim. To'g'risi, chunki dugonam bilan biz yaqin dugonamiz, lekin u shu darajada yangi hayotini ixtiyot qildiki, hammaga aytish xolamadi. Hattoki yaqin dugonasiga aytish xolamadimi? Demak, shu darajada asrab avayladi. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Men uni hech ham qoralamayman. U o'zi uchun to'g'ri ish qildi deb hisoblayman. Nima bo'lgan taqdirda ham u uni hayoti. Har bir inson o'zini hayotini o'zi hal qilishi. Rahmat inshaalloh. Demak, chef bobo, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Oksusga kamchiliklar yo'qmi? Biz xursand bo'ldik deyshapti. Rahmat. Azizlar, mana ko'rdinglar. Biz xursand bo'lamiz. Vatandoshlarimiz mana shunda katta megapolisda o'z o'rnini topyapti. Mana shu restoran ham o'zbeklarimizga tegishli. Hayron bo'ldim. Demak, o'zbekona davra quryapmiz azizlar. Moskvaning yuragida mana shunday ajoyib suhbat kechyapti. Biz baxtli millat vakillarimiz inshaalloh biz xursand bo'lamiz. Qancha vatandoshlarimiz yutuqlarga erishsa, bu har birimizni xursand qiladi. Chunki bir vatanning farzandlarimiz inshaalloh. Davom etamiz azizlar. Davom etamiz. Rizandan sizlarga salom. Tojikistondan muxlisangiz men Nilufarman. Salomni yetkazing iltimos dedi mana Sharafjon. Rahmat, salom. Muqimov nomidan kiryapti, lekin mana shunda yozishdan. Muqaddasning Yigitaliga turmushga chiqishiga norozi ekan. Shu rostmi? Savolini aniq bering dedi Odinaxon Xalilova. Yo'q, yo'q. Da, turmushga chiqqaniga norozichilik bildirgan ekan. Deyishdi, tushunarli. Davom etamiz. Marat aka, barakalla, haqiqiy erkak kishiga xos gapirdingiz dedi Maqtar Ravshanbek. Juda ham chiroyli juftlik bo'libsizlar. Baxtingiz ham shunda chiroyli bo'lsin dedi Xan. Shahzoda havasim keladi dedi Nigora. Marat aka islomdanada xotinini demak ochiq, ya'ni tor kiyimi hijobsiz olib berish mumkin emas. Xabaringiz bormi dedi Yusuf. Endi Yusuf xonni biz tanimaymiz. Masalan, hammani o'zini qilgan amali o'zi uchun, hammani o'zini aqli o'zi uchun. Shu Yusufxon o'zi uchun yashasin, biz o'zimiz uchun yashaymiz. Yaxshi javob. Rahmat. Bahodir yozdi, baxtli bo'lgan bir-biringizga mos juftliksizlar. Deyshab, ilm ko'z tegmasin bir-biringizga. Sevgi bormi orangizda? Oldindan rahmat deydi Akrom. Juda kuchli. Juda ham kuchli. Uni qanday ta'riflashingiz mumkin? O'sha kuchini qanday ta'rif bilan aytasiz? Masalan, endi muhabbatni oldin so'zga chiqilsa to'ylarda, eslaylarda bo'lsa bolalik paytda hincha muhabbat tilaymiz sizlarga derdik. Siz qanaqa muhabbat, muhabbatingizga qanday ta'rif berasiz? Osmon qadarmi? Tog'lar qadarmi? Nima deymiz endi? Qanaqani qoldiring? Yo'q, qoldirish yasharlamayman. Qay darajada bu savolga javob berish to'g'rimi, noto'g'rimi o'ylab qoldim. Menimcha sir bo'lib qolgani ham yaxshi bunaqa narsalar. Tushunarli, demak, ta'rif ichingizda qolishi kerak. Bir-birimiz uchun. Inshaalloh. Va o'ylaymanki, Alloh yo'lida sizlar bir-biringizni yaxshi ko'rasiz, hurmat qilasiz. Inshaalloh. Astanadan sizlarga salom yo'llashyapti. Aytib qo'ying, mening ham familiyam Hamdamov demoqda, mana Ruslan Karimov nomidan. Ruslan Karimov. Amerikadan Mister salom yo'llamoqda. Moskvada atelye oching, iltimos demoqda azizam. Siz bilan ishlashni xohlayman demoqda. Yo'q, bola ochib bersalar. Xudo xolasa turmush o'rtog'im shuni harakat edilar. Xudo xolasa, Alloh nasib etsa, ochamiz. Tushunarli. Davom etamiz, davom etamiz. Juda ham yozayotganlar ko'p. Izmirdan sizlarga baxt tilashmoqda. Amerikadan Shohjahon sizlarga chin dildan baxt tilamoqda. Ajoyib juftlik, baxtli bo'linglar demoqda Batirxon. Shahzoda bilan Maratni kinoga chaqirsak, yaxshi ssenariy bo'lsa, o'ynarmidingizlar birgalikda? Никогда не говори никогда деген гап ҳам бор. Энди Аллоҳ билади, тўғриси, нима бўлади,
Balkim. Balkim. Nima bo'lishi mumkin? Lekin juda qiziq film bo'ladi, bu o'ylaymiz. Juda qiziq film bo'ladi, chunki ikkalangiz ham. Lekin gapingizni bo'laman. Men hech qachon o'ynamayman deb hech qachon gapirmaganman. Endi shunaqa yangi takliflar bo'ladiki, masalan, yo'q demasdan iloji yo'q. O'sha rostini aytish kerak, masalan, Ravshan Sobirov o'sha do'stimiz bizni to'yimiz uchun sovg'a qilib, mana shu valsga tushgan ashyolarimizni biz uchun yozib, bizga sovg'a qildi u kishi. Keyin biz juda ham minnatdor bo'ldik, chunki men muxlisi bo'lganman. Endi bu hamma, menimcha, Ravshan Sobirov tanimagan insonning o'zi bo'lmasa kerak. O'sha to'yga shunaqangi bir sovg'a bo'lganidan keyin to'y o'tdi. Biz Moskvaga kelganimizda shunaqangi taklif bilan chiqishdiki, Ravshan akani o'zlari yozdi. Keyin o'sha klipni olmoqchi bo'lgan inson rejissyor meni yaqin do'stim edi. Xullas, ikki tomondan ular bizga chiqishdi va ko'ndirishdi bizni o'sha klipga tushib berish uchun. Lekin o'shanda yo'q deyish iloji bo'lmadi, chunki biz uchun u inson katta ish qildi. O'shanda men o'sha o'zimni prinsipimni aniq qilib, bo'ldi, tushib beramiz. O'sha именно o'sha ssenariysi ham yoqqan edi, lekin qaysidir sabablarga aniq qilib qoldirildi syomka. Tushunarli, davom etamiz. Marajon, banan qidirib yuribsizmi? Deydi Rahminiso Qurbonova. Men o'ylagan edim, banan qidirib yursam kerak edi, lekin bu inson umuman banan yemas ekan. To'g'risi. Bananlar xalajilikda qorayib qoldi. Va mandarin. Tushunarli, Tojikistondan sizlarga salom yo'llashda baxt tilashmoqda. Davom etamiz. Eng yaxshi aktyoringiz kim degan savolga nega ayolingizni aytmadingiz? Biz aktyor haqida so'radi. Aktrisa emas, G'ayrat hali kelmadi. Men yaqinda bildim aktrisaligini, to'g'risi. Yo, tanishib, yaqin tanishganimdan keyin bilganman. I o'zini ko'plab iltimosiga binoan ko'rganman. Shu bitta bana haqidagi kino, uni ham bunaqa oxirgacha ko'rmadim. O'shanda ko'rganman. Demak, rafiqangizning ijodidan bexabarsiz. Bu yaxshi yoki yomon, nima deb o'ylaysiz? Tomonidan xabarim bor. Faqat kinolarini ko'rmaganman. Vaqt bo'lmagan, imanda qiziqish bo'lmagan o'zbek shou biznesiga o'zim shou biznesda ishlaganim bilan ko'rmaganman kinolarni. Eslatib o'tdim. Murod Rajabov, mana o'zbek aktyori deb savol berdingiz. Murod Rajabov juda ham rollarini aniq qilaman. Murod Rajabov qayerda, kim so'radi? Menimcha Murod Rajabov juda hurmat qilaman. Umuman o'zbek aktyoringiz degan. Aktyor haqida mana eslaringiz tushunarli. Amerikaga kelishingizni Sevara juda ham istamoqda, birga-birga. Aqlli inson demoqda Shohjahon, siz haqingizda menimcha marat bu fikr. Davom etamiz. Va gazlar eslatib o'taman, ushbu stream rekord urdi. Demak, tomoshabinlar demak juda ko'p soni jihatidan, demak YouTube'dagi shu paytgacha taqdim etgan streamlarimiz orasida hozircha rekord tasdiqlandi. Tabriklaymiz. Rahmat. Sizni tabriklaymiz, Jasur aka. Rahmat. Bu qay darajada sizlarga bo'lgan qiziqishning balandligidan nishona? Yo, bu yana qay darajada o'sha jurnalistni, menimcha, shu grammatni suhbatni olib borishiga ham bog'liq deb o'ylayman, chunki bemantiq qiziqarsiz savollar bo'lsa yoki qanaqadir kontakt bo'lmasa, kirishi mumkin odam qiziqib. Bu bilan o'zining Instagramida ham ko'raman deb yana chiqib ketishi ham mumkin, to'g'rimi? Rahmat. Что это ваш? Rahmat sizga. Xullas, bir-birimizni chin dildan maqtab qo'ydik deb umid qilaman. Oxinjon Madalif yozmoqda, Shahzoda opa, onam rahmatli aytar edilar. Dugonangning kimligini ayt, seni kimligini aytib beraman derdilar. Xalq nazaridan yomon ko'rinadigan insonlarga yaqin yurmay to'g'ri qilasiz. Deyishdi, davom etamiz. Doimo baxt xursandchiligi sizlarni hech qachon tark etmasin demoqda inom. Davom etamiz. Ilon baxtli bo'lsin, ko'z yemasin, baxtli bo'linglar deyishdi. Marat aka, tatuirovkangiz bor ekan, bu musulmonchilikka to'g'ri keladimi demoqda Shoirbek. Kelmaydi. Meni o'zimni to'g'risi bu savollarga hali hech kimga javob bermaganman, lekin endi siz orqali bu savol bo'lgani uchun siz endi islom dinida baribir ilmingiz balandligi uchun sizga javob bersam arziydi. Boshqa odam bo'lganda daje qabul qilmasdim bu savolga. Bu tatuirovkamga juda ham ko'p yil bo'lgan. Taxminan 17 yoshdim, 18 yoshlarimda bo'lgan. O'sha paytda menda shunaqa o'zimni qanaqandir falsafam bo'lgan. O'zim uchun qanaqadir to'g'ri deb hisoblaganman. U hozirda to'g'ri deb hisoblamayman. Hozirda o'chiryapman. Meningcha u paytlarda islomda uncha ilmingiz yo'q, ilmim yo'q. Bizda oilada
har doim hamma 5 vaqt namoz o'qigan yoshligimdan. Bizdagi odamlar qanaqadir suralarni yodlatib, nimadir sovg'a qilib, pul bilan pul berib, sovg'a qilib, sura yodlatib shunaqa tarbiyalaganlar. Endi qaysidir payt shu Moskvaga ko'chib kelganimdan keyin baribir yevropalik odamlar bilan yaqin bo'lib, o'qib, mashhurda yurganimda nima muhitning ta'siri bo'lgan, o'shanda ozgina shu iymonim suslik qilgan, qanaqadir boshqa tomonga ana qilganman, lekin o'z vaqtida to'xtatgan, chunki bu narsani to'xtatish juda qiyin. O'shaning uchun ham ana qilaman. Yaxshi ham to'xtagan ekan. Qilib ko'rib xatoligini tushunganman. Ungacha havas qilganman, o'zimcha tushunmaganman. Zo'r inson bo'lib ketsam kerak deb o'ylaganman shuni qilsam. Nargiz Zokirova o'xshab ketardi. Nargiz Zokirovaning erkak variantiga aylanib qolishingiz ham hech gap bo'lmasa-da, sochlaringizni qirdirib kelgan. To'kilib ketayotsam. Tushunarli. Komplimentinglar uchun rahmat. Davom etamiz. Hech kimga maslahat bermayman. Umuman, agarda shunchalik jilaningiz bo'lsa, ruchkada chizib ko'ring, bir ikki oy yuring, o'sha narsa уже asabga tegib qoladi. Bir narsani ko'raverish, ko'raverish qayta-qayta. Xuddi bitta kiyimni ko'p vaqt kiygandek gap. Yozayotganlar juda ham ko'p, qaysi birilarga ulgurishini bilmayapmiz. Azizlar, lekin iltimos qilaman, to'g'ri tushunasizlar, kimidir o'qiy olmasam. Avstraliyadan Gulfira Mer salom yo'llamoqda, Tojikistondan salomlar. Salomlar, salomlar. Yaxshi insonlar bo'lish uchun nima qilish kerak? Shu qadar ko'pki o'qish ulgurolmayapmiz. Menda ham shunaqa bo'ladi. Demak, sovuq Astanadan issiq salomlar demoqda. Savollarni tez javob beramiz, qisqa. Tushunarli. Tez savol berasiz. Yana nerga kelishingizni iltimos qilishmoqda. Turkiyadan salomlar, yo'llashdim. Tojikistondan salomlar, Shahzoda opa, baxtlimisiz Marat aka bilan demoqda. Ortiqcha g'ayrat. Kamchatkadan Jasur salom yo'lladim. Davom etamiz, ishlaringizga omad tilaymiz. Dog'istonga ham kelinglar demoqda Abdurahmon. Marat, xafa bo'lmang, lekin ayolingiz Yulduz hamma sizga sevgi izhor qilsa degan joyda o'tib ketyapti. Juda ko'pchilik ulgurishimiz kerak. Nega sevgi izhor qilish shart emas? Kutibdi ulgura olmaydimi? Ulgura olmayapmiz mana. Yaxshi savolmas ekan, ketaveringlar. Ibratli oila sizlar sirtdan, ilohim ichingizdan ham shunday bo'lib qolishingizga tilakdoshmiz deydi Shohjahon. Juda ham aqlli inson ekansiz Marat, hayratda qoldirdingiz javoblaringiz bilan demoqda ham. Mana ko'rdingiz, bugungi suhbat nafaqat sizlar bilan, shunchaki tomoshabinlarni yoki followerlar ommaning savollariga javob olib berish, balkim sizlarni qaysirmada kashf etish kimlar uchundir. Chunki mana shunday streamlar, mana shunday jonli efirlar kimning kimligini ko'rsatadi aslida. Bugun omma sizlar bilan yanada yaqin bo'ladi degan umiddamiz. Davom etamiz. Moskvani qayerdasizlar? Qirg'izistonda alangalik salom. Alloh nazaridan hech qachon qolmanglar. Shahzoda opa baxtli bo'ling. Ulgura olmayapsiz. Qirg'izistondan Shahzodaga endi Rossiyada ijod qilasizmi deb so'rashmoqda. Rossiyada hozircha endi ijod qilmayman, chunki men hech qanaqasiga shu Rossiya kinofilmlarida suratga tushmayman yoki bo'lmasam umuman qo'shiq kuylamayman. Men shu moda bo'yicha, dizaynerlik bo'yicha faoliyatimni Moskva shahrida davom ettirish niyatim bor, chunki bahor faslida, ayniqsa shu mart oylariga yangi taklif tushdi bizga. Shu O'zbekiston nomidan moda nima deb aytishdi? Siz gaplashdingiz-ku? Takliflar juda anaqami, moda festivalimi? Mart oyida. O'zbekiston nomidan. Yo'q, O'zbekiston bo'yicha predstavitel qildi, siz atlas qildingiz. Predstavitel bo'lib ishlang deyshtdi. Men ishlamayman deb rad etdim, to'g'risi. Faqat lekin dedim, moda namoyishida o'zimni tikan liboslarim kolleksiyasi bilan ishtirok etib bera olaman. Chunki men ishlamayman, to'g'risi. Boshqa bir Kamol opa degan dizayn center rahbari bor. O'sha ayol bilan ularni tanishtirib qo'ydim. Tushunarli. Firzoxon yozdi, Ukrainada ekan, sizga shogird bo'lmoqchi ekan dizaynerlik borasida. Kesinlikle. Albatta ta'lim beramiz. Koreyadan salom. Juda ko'pchilik dunyoni turli nuqtalardagi vatandoshlarimiz bor. Salom yo'llayotgan insonlarga bo'lmasam, sразу ana qilaylik. Hammaga umumiy yo'llaylar. Hamma salom yo'llayotganlarga azizlar va hamma baxt tilayotgan insonlarga hammaga yaxshi tilak bildirayotgan insonlarga rahmat. Xuddi o'sha tilaklar 10 barobar bo'lib o'zingizga qaytsin. Salom berayotgan insonlarga assalomu alaykum deymiz va kelinglar, savol beraylik. Punktualni aniq tiniq o'zingizlarni rostdan ham qiziqtiradigan, o'sha savolga javob olganingizdan keyin o'zingizlarda qanaqadir uspokoyeniya bo'ladigan bo'lsa, o'sha savollarni beringlar, biz aniq-aniq javob beramiz. Prosta tak
vaqtni anaq qilmaymiz. Lekin haqiqatan rekord urdinglarmi? Juda ham xursandman bundan. Haqiqatan da rekord. Savollar, yozayotgan kommentlar. Menimcha Madonnada shunday bo'lsa kerak-da, hozir o'ylayapman. Jasur aka, agarda istasangiz, tomoshabinlar uchun ham qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Siz o'zingiz yuragingizdan. Odam chasta zada. Savollaringizni, o'zingizni shaxsiy savollaringizni bizga bering. Savollarim juda ham ko'p, lekin hozir men shunday narsani qo'llamoqchi bo'ldimki, yozayotganlarga ham e'tibor bermasa, ular ham ranjib qoladi. Ularga ham e'tibor berib, endi o'z savollaringizga. Unda tez o'qiymiz. Tez siz unaqa uzoq javob bermang, o'sha aniq javob beringlar. Menimcha ko'pingizlar aniq javob berganlar, yaxshi bo'ldi. Ketib joydan chiqardi. Hobbingiz haqida so'rashdi. Mani hobbim juda ham ko'p. O'zimni soham 6 xil, 7 xil soham bor. Tushunarli. Hobbiga vaqt yo'q. Tushunarli. Marat, sizni hurmat qilamiz. Mard insonsiz deydi Kamoliddan. Turkiyadan sizlarga salomlar. O'zbekistonda ham keyinchalik ish boshlashingiz mumkinmi deydi Alimar. Hozir ham ish qilamiz O'zbekistonda. Hech qayerga ketganimiz yo'q. Biznesni qachondan beri shug'ullanasiz deb so'rashdi. 17 yoshimdan. Qachon chaqaloqchalik bo'lasizlar demoqda Nodira. Alloh taqdir qilgan kun. Inshaalloh. Demak, salom Shahzoda aka, nega aktyor ko'rsatuvini oxirgi sonlarda qatnashmadingiz deb aslida. To'y arafasi bo'lib qoldi, shuning uchun finalda ishtirok eta olmadim. O'rtasida bo'lsa, ikkitasida ishtirok eta olmaganim sababi Samarqand to'y xizmatlarim bor edi. Tushunarli. Shasiva mama so'ramoqda, nechta farzandingiz bo'lishini istardingizlar? 4ta, xudo xolasa. Inshaalloh, sizchi? Alloh biladi bu narsani. Tushunarli. Xo'jandda qarindoshlaringiz bormi deb Maratdan so'rashmoqda. Yoningizda yuradigan yordamchingiz jiyaningiz Tojikistondan-ku dedi Sherali. Yo, u bola jiyanim emas. Lekin o'zim Muradni ukamdan ham yaqin. Tushunarli. Ochiqlik so'ramoqda, Shahzoda hijobga kirish niyatingiz bormi? Bilmadim, balki ko'nglingizga solsin. Albatta. Inshaalloh. Davom etamiz, davom etamiz. Marat xudo degan bola ekansiz, mana xudo degan qizni oldingiz. Deydi mustaqil odam har doim yaxshiga erishadi. Inshaalloh. Astraxandan sizlarga salomlar, Nijniy Novgoroddan salomlar. Davom etamiz. Demak, Rossiyada qolib ketasizmi, Toshkentga qaytasizmi deydi Ulug'bek. Biz har ikki oyda Toshkentda bo'lamiz. Ijodimiz u yoqda ham, ishimiz ham Toshkentda ham. Tushunarli. Marat oldin sevganmisiz deb so'rashdi. Yo'q. Amerikadan Sevara yana salom yo'llamoqda, Moskvadan salomlar, davom etadi Qirg'izistondan salomlar, Saxalindan salom. Demak, baxtli bo'linglar deyishdi. Davom etamiz. Marat avtomashina olasizmi? Nexia 2 84 ming kilometr yurgan. Sizga 3000 dollarga beramiz demoqda Vali. Xudo xolasi. Davom etamiz. Marat, shu xotiningizga mana qo'llab-quvvatlang, sex ochishiga yordam bering, millioner bo'lib ketasiz degan. Biz mana millioner bo'lib ketishim shart emas. O'zimni moddiy tomondan o'zimni men kam his qilmayman. Imini mana shu masala bo'yicha biz shu yilning oxiriga borib, balkim Shahzodani o'zini biz ikkalamiz совместный qanaqadir liniya odejdi запускать qilmoqchimiz. Shu soha bo'yicha biz kuzda Xitoyga boramiz. Bitta fabrikadan taklif tushgan. Bu juda ham yaxshi yangilik, Marat. Xitoyga borib, yaxshi biznesmen. Ikkita biznesmen birlashdi. Endi nimadir bo'ladi deydi. Endi bir nima bo'ladi? Tekstil sohasi bo'yicha ham ancha payt ishlaganman. Marat, demak, o'z yo'lingizni topganingizcha ancha chig'irlarda o'tgan ko'rinasiz. Ishonchim bizga planlar juda ham ko'p. Inshaalloh. Inshaalloh o'shani. Rahmat. Lekin turmush o'rtog'im aytayaptilarki, shu brendingizning nomi menga umuman yoqmaydi, o'zgartiramiz deb nuqul gapiradilar. Nimaga yoqmaydi? Shahzoda Boutique Atelier desam, buncha uch qismdan iborat. Lekin to'g'ri fikr aytgan Marat. Chunki baribir biznes sohasida qancha brendning ismi qisqa bo'lsa, yodda qolishi ham oson. To'g'ri, mana jasur aka, siz pakovka zo'r bo'lishi kerak, odamni jalb qilish. Uni keyin ochgandan keyingina yeb ko'rib bilsa bo'ladi uni ichini. O'sha pakovkani yaxshilasak, xudo xohlasa. Dunyo ko'rgan insonsiz, jasur aka, mana sizga savol. 10 yil mana shu nom ostida men ijod qildim. Turli xil davlatlarda o'zimni ko'rgazmalarimni o'tkazdim. Endi o'zgartirsam bo'ladimi? Endi o'zgartirsangiz undan yaxshi bo'ladi. U O'zbekistonda qolsin u nom. Juda yarashib turibdi Yunusobodga o'sha nom. Lekin bu yerda boshqacha yangi kreativ g'oyani amalga oshirsangiz zarur. Sizni qarang, Shahzoda Boutique Atelier nomer 1, 14-chi kvartal, 5-chi uy bo'lish shart emas, menimcha. Tushunarli, davom etamiz. Shahzoda degan ismni o'zgartiramizmi endi?
o'ylab ko'ramiz. Demak, Akrom yozmoqda, Marat aka Shahzoda opa bilan turmushingizdan keyin ijodani yana davom ettirishga ruxsat berasizmi? Hayotingizga alaqa bermayaptimi? Men zaprit berganim yo'q, o'ziga bog'liq. O'zi xohlasa qiladi, xohlamasa qilmaydi. Hozircha menimcha yaxshi umr yo'ldosh bo'lish birinchi planda bo'lsa kerak, to'g'rimi? Karimboy yozmoqda, chiroyli juftlik ko'z tegmasin deydi. Chunki baxtilarga juda ko'pchilik havas qilyapti Shahzoda Marat. Inshaalloh, demak, davom etamiz. Meni bugun tug'ilgan kunim tabriklab qo'yinglar, iltimos qilmoqda Azmiddin. Siz bilan ismi kim ekan, ismlari? Azmiddin. Azmiddin. Azmiddin tabriklaymiz. Mana ko'rdinglarmi? Tug'ilgan kunda ham mana shu suhbatimiz ma'lumki. Sizga uchun rahmat. Virtual sovg'a bo'lyapti deb o'ylaymiz. Davom etamiz azizlar, davom etamiz. Birinchi sevgilingiz kim deb Nursayt so'radi. Alloh. Go'zal javob, rahmat sizga. Davom etamiz. Baxtlilarga ko'z tegmasin demoqchi musulmon, baxtli bo'linglar. Demak, shu ishlab topgan pullaringizni ozroq sadaqa qilib turinglar. O'zimiz demoqda inon. Imkon qadar. Inshaalloh, imkon qadar. Juda ma'noli javoblar. Ota-onalaringizga rahmat. Shunchalik madaniyatli qilib tarbiyalaganlarga demoq. Yaxshi material qiling, Jasur akaga beramiz hammasini. Jasur aka kalash. Qizlar, davom etamiz. Biz yana jonli efirdamiz va yana bir marta xursandchiligimni aytaman. Haqiqiy rekord yana tomoshabinlar soni oshib boryapti. Bilmadim endi bu rekordni kim yangilaydi. Hozircha sizlar rekorddasizlar. Bunaqa hecham bo'lmaganmi? Yo'q. Masalan, vijdonan aytayapman, buni juda ko'pchilik ham biladi. Tomosha qilib turganlarni o'ziga bu fakt ayon hozir. Shuncha minnatdorchilik bildiramiz. Maylida muhimi fakt hozirgacha qilgan mana YouTube live qilganmiz shu paytgacha bir qancha mana bilmadim, balkim 100ga yetgandir, balkim undan kam, balkim undan ko'p. Shuning ichida rekord. Instagramdan ko'ra YouTube'da kamroq, to'g'rimi? Yo'q, menda hozir to'g'ridan-to'g'ri tomosha qiladiganlar YouTube'da ko'payib qolgan, Instagramdan ko'p. Tushunarli. Davom etamiz. Juda ko'pchilik yozyapti. Endi men o'z savollarimga o'taman, undan keyin biz Instagramga o'tamiz. Azizlar, yana bir marta eslatib o'taman, demak, suhbatdoshlarimiz. Dunyoning eng qimmat megapolislaridan biri azizlar. Hozirning tezligi pasay. Istanbulda intervyu qilgan edik. Esingizdami? O'sha mana YouTube'da siz prime efir qilganingiz, bu qoladi o'zida. Muzikalarni qarang. Dizayn. Hammasi did bilan. Ayniqsa menga daraxtlar qo'yilgan rasi yoqadi. O'z xonamga ham daraxtlar chizib, daraxtlar qo'yardim. Bu rasi yaxshi ko'raman, daraxt qo'yish. Chiroyli bo'ladi. Anaqa xohlasangiz, masim kartam beraman. Bizning internetimiz.